أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 33. Sure Ahzab Medinede nazil boğan 73 ayet. Nəhayət şəfqətlik, mehriban Allah'ın isim bilen başlayman. Ey Peygamber, Allah'a taqvadarlık qilishni davamlaştırgın. Kafirlarga ve münafıqlarga itaat qilmagın. Allah hakikaten bendilerinin ahvalını bilip durgucudur. Olanın işlerini hikmet bilen başkurgucudur. Sana Perverdigarın terpeden vahiy kılıngan nersiga, yani Kur'an'a egeşkin. Allah hakikaten qıgan amellerinlerden toluk haberdardır. Hemme işinde Allah'a yölengin. Allah sana hami buluşka yeterliktir. Allah hiç adamның içinde iki yürek yaratqını yok. Sizler zihar qıgan ayallarınlarını Allah sizlerge anı qığını yok. Sizler balı qıvağanlarını mı Allah hemme hükümde öz piştonlardan boğan balılarınlarının hükümüde qımmedi. Bu yani öz piştonlardan boğmağanlarını balı deyiş fakat ağzınlarda eğitilgan sözdür. Allah haq sözünü eğitidu, doğru yolgu başlaydı. Ulanı atalarının isim bilen çağırınlar. Bu Allah'ın dergahıydı doğrudur. Eğer ulanın atalarını bilmesenler, o çağda ular sizlerinin dini qeyrindaşlarınlardır, dostlarınlardır. Sizler səvəllikdən qıpsağın işlərinlərdə sizlərə heç günah olmaydı. Lekin qəsdən qılğan işinlərdə sizlərə günah boludu. Allah nəhayət məğfirət qılğucudur, nəhayət mehribandır. Peyğəmbər müminlərə ularning öz nəfslərindən çarıdır. Peyğəmbərlərin ayalları ularning analarıdır. Kitabullahda uruq tuqqanlarning bəzisiga miras elishdə müminlərdən və muhacirlərdən yaqındır. Lekin müminlərdən və muhacirlərdən boğan dostlarınlarga vəsiyyət qılsanlar durust boludu. Bu yani tuqqanlarning o'zaro mirasga varislik qilishi kitobda yani Allah'ın kitabida yozilgandir. Öz vaqtida biz payg'ambarlardan ahd oldik. Senden, Nuhdan, İbrahimdan, Musadan, Maryam o'g'li Isodan mahkam ahd oldik. Allah qiyomat kuni rostchillardan rostchilligi to'g'riliq so'raydi. Allah kafirlarga qattiq azob tayyorladi. Ey mu'minlar, Allah'ın sizlarga bergan ne'matini aslanglar. Öz vaqtida ustinglarga kuffarlardan uyushgan urushqo'chi qo'shin kelgan edi. Biz ularga qarshi bo'ron va sizlarga ko'rinmaydigan qo'shin, ya'ni farishtalarni avatdik. Allah sizlarning qilgan ishlaringlarni ko'rib turg'uchidir. Ayni vaqtda ular yuqori tarafinglardanmi, tuvan tarafinglardanmi hujum qilib kelgan edi. Bu çağda ko'zinglar chekchiyib qolgan, yurkinglar og'zinglarga qaplashib qolgan, Allah haqqida turli gumonlarda bo'lgan edinglar. Bu yerda mu'minlar sinalgan va beshiga kelgan kunning qattiqligidan go'yo ularni yer silkivatganda qattiq tavrinishga uchirgan edi. Ayni vaqtda munofiqlar va dillarda munofiqlik kesili borlar Allah va uning payg'ambari bizlarga quruq va'dalarni qilgan deyishadi. Ayni vaqtda ulardan bir guruh odam ey Yasribliklar, bu yerda turmay qaytinglar deyishadi. Ulardan yana bir guruh odam bizning uylarimiz haqiqatan ochiqchilikda deyishib, payg'ambardan ruxsat so'rashadi. Bularning uylari ochiqchilikda emas, ular faqat qechishni o'ylaydi. Agar shaharga to'rt tarafdan hujum qilib kirilsa, ondan ulardan iymonidan qaytish, musulmonlarga qarshi urush qilish talab qilinsa, ular bu talabni uzluksiz ravishda oz vaqt ichida qabul qiladi. Ular yani munofiqlar ilgari Allohga jangda chekinmaslikka va'da bergan edi. Allohga bergan va'dasi so'riladi. Aytqinki, agar sizlar o'limdan yoki o'ltirilishdan qochsanglar, qaytishning sizlarga hech qanday foydasi yo'q. Qochqandimi sizlar dunyodan ozgina vaqt bahramon bo'la olaysizlar. Aytqinki, agar Alloh sizlarga biror yomonlikni iroda qilsa, kim Allohga qarshi turib sizlarni qo'g'diy olaydi? Agar Alloh sizlarga rahmat qilishni iroda qilsa, kim onunğa aralışa olaydi? Ular o'zlari uchun Allohdan boshqa hech ega va hech yordamchi topolmaydi. Allah ichinglardagi boshqalarni jihoddan to'squvchilarni va qarindoshlarga Muhammadni va sahobalarni tark etib, bizning qishimizga kelinglar deguvchilarni obdan biladi. Ular jangga riyo qilib anda-sanda qatnashadi. Ular sizlarga yordamda bo'lishga bexildir. Agar ularga dushman tarafidan xavf keladigan bo'lsa, ularning sana sakratga tushib qolgan odamdek qo'rqinchdan ko'zlarini pildiriltib qarayotganligini ko'rsan. Qo'rqinch ketganda ular pul molga oshko'z bo'lgan holda sizlarni keskin tillar bilan ranjitadi.
Ular chin dillari bilan iymon etgan emas. Ularning kufri sabablik amallarini Alloh bekor qildi. Bu Alloh uchun osondir. Ular yana munofiqlar qattiq qo'rqqanlikdan ittifoqdosh qo'shinni chekinmadi deb o'ylaydi. Agar ittifoqdosh qo'shin qaytib kelsa, ular qirda arabiylarning, ya'ni qir arablarning yanida turib, sizlarning xabarlaringlarni uqqash, tinish yetishni orzu qiladi. Ular urush vaqtida oranglarda bo'lgan taqdirdimi, qo'rqqanlikdan jang riyo qilib anda-sanda qatnashgan bo'ladi. Sizlarga Allohni, oxirat kunini umid qilgan va Allohni ko'p yod etganlarga Rasululloh albatta yaxshi ulgudir. Mu'minlar ittifoqdosh qo'shinni ko'rgan chaqda bu yana qiyin ahvolda qolganda dushman ustidan g'alaba qilish Alloh va uning payg'ambari bizga va'da qilgan ishdir. Alloh va uning payg'ambari rost etdi deyishdi. Bu ish ularning Allohga bo'lgan iymonini va Allohning buyrug'iga bo'lgan bo'ysunishini texmi kuchaytirdi. Mu'minlarning ichida Rasululloh bilan g'azotga chiqqanda sabotlik bo'lib, shahid bo'lganga qadar dodillik bilan jang qilish to'g'riliq Allohga bergan ahdini ishga oshirgan nurg'un kishilar bor. Ularning ba'zisi ahdiga vafo qilib shahid bo'ldi. Ba'zisi shahid bo'lishni kutmoqda. Ular Parvardigorga bergan ahdisini hargiz o'zgartgani yo'q. Alloh rostchilligi uchun oxiratda eng yaxshi mukofot beradi. Munofiqlarni agar xolisi azoblaydi, yo ularni tavbaga muvaffaq qiladi. Alloh haqiqatan bandalarga nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Alloh kofirlar, ya'ni Madinaga hujum qilgan ittifoqdosh qo'shinni xafa qaytirdi. Ular maqsadiga yetolmadi. Alloh dushmanga bo'ron va farishtalarni opridi qilib, mu'minlarni urushsiz g'alabaga erishtirdi. Alloh kuchlidir, g'olibdir. Allah ahli kitobdan mushriklarga yordam berganlarni qo'rg'onlardan tushirdi. Ularning dillariga qo'rqinch soldi. Ularning bir bo'lagini o'ltirdinglar va bir bo'lagini asir oldinglar. Allah sizlarga ularning ziminini, qo'ruv joylarini, mol-mulklarini va texislarning qadiminglar dastlab boqmagan ziminini maras qilib berdi. Allah har narsaga qodirdir. Ey payg'ambar, ortiq xarajat so'rab seni ranjitgan ayollaringga aytqinki, agar sizlar dunyo tirikchiligini va dunyoning zibu zinatini ko'zlasanglar, kelinglar, sizlarga bir oz narsa beray, sizlarni chiroyliqcha qo'yib beray. Agar sizlar Allohni va Allohning payg'ambarini oxirat yurtini ixtiyor qilsanglar, Alloh haqiqatan ichinglardagi yaxshi ish qiluvchilarga cho'ng savobni, ya'ni ko'z ko'rmagan, quloq anglamagan va insonning ko'ngliga kelmagan nozu ne'matlar bor jannatni tayyor qildi. Ey payg'ambarning ayollari, ishchinglardan kimki oshkor qabih ishni qiladi ekan, uningga hassalab azob qilinadi. Bu Allohga osondir. Sizlardan kimki Allohga va uning payg'ambariga itoat qilsa va yaxshi amal qilsa, uningga savobni 2 qatlab beramiz. Uningga jannatda esil rizq tayyorladik. Sizlardan kimki Allohga va uning payg'ambariga itoat qilsa va yaxshi amal qilsa, uningga savobni 2 qatlab beramiz. Uningga jannatda esil rizq tayyorladik. Ey payg'ambarning ayollari, sizlar boshqa ayollarning hech biriga o'xshamaysizlar. Sizlar yot erlarga so'z qilganda nazlanib so'z qilmanglar. Nazlanib so'z qilsanglar, dilida kasal bor odam sizlarga qarta tamadi bo'lib qoladi. Gumondan xoli yaxshi so'zni so'zlanglar. Uylaringlarda o'ltiringlar. İlgirki jaholiyat davridagi ayollarning yasinib chiqqandek yasinib chiqmanglar. Namoz o'qinglar, zakot beringlar, Allohga va uning payg'ambariga itoat qilinglar. Ey payg'ambarning oilasidagilar, Alloh sizlardan gunohni soqit qilishni va sizlarni tamoman pok qilishni xohlaydi. Uylaringlarda Allohning oyatlaridan va hikmat, ya'ni payg'ambar alayhisalomning hadislaridan o'qilayotgan narsalarni yod etinglar. Alloh haqiqatan sirlarni bilguvchidir, hammadan xabardardir. Musulmon erlar va musulmon ayollarga, mu'min erlar va mu'min ayollarga, toat ibodat qiluvchi erlar va toat ibodat qiluvchi ayollarga, rostchil erlar va rostchil ayollarga, sabr qiluvchi erlar va sabr qiluvchi ayollarga, Allohdan qo'rquvchi erlar va Allohdan qo'rquvchi ayollarga, sadiqa berguvchi erlar va sadiqa berguvchi ayollarga, ro'za tutuvchi erlar va ro'za tutuvchi ayollarga, nafslarini haromdan saqlovchi erlar va nafslarini haromdan saqlovchi ayollarga, Allohni ko'p zikr qiluvchi erlar va Allohni ko'p zikr qiluvchi ayollarga Alloh mag'firat va katta savob tayyorladi.
Allah va uning payg'ambari biror ishda hukm chiqargan chaqda ayol mu'minlarning o'z ishida ixtiyorligi bo'lmaydi. Kimki Allohga va uning payg'ambariga osiylik qilsa, haqiqatan u ochiq ozg'on bo'ladi. O'z vaqtida sen Allah ne'mat bergan, sen mu in'om qilgan kishiga xotiningni nikohingda tutqin, Allohdan qo'rqqin deding. Allah oshkorlamoqchi bo'lgan narsani ko'nglingda yoshirding. Kishilarning ta'na qilishidan qo'rqding. Allohdan qo'rqishing eng haqliq edi. Mu'minlarga ularning bola qilib olgan o'g'illarining qo'yib bergan xotinlarini nikohlab olsa, gunoh bo'lmasligi uchun Zayd uni ya'ni Zaynabni qo'yayotgandan keyin sana nikohlab berdik. Allohning sening Zaynabni elishing to'g'risidagi amri cho'qim o'rinlanadi. Allah payg'ambarga halol qilgan ishga hech gunoh bo'lmaydi. O Allohning o'tganki payg'ambarlarga tutgan yo'lidir. Allohning amri azaldan bekitilib ketgan o'zgarmas hukmdir. Ular yana payg'ambarlar Allohning amr farmonlarini yetkazadi. Allohdan qo'rqidi, Allohdan boshqa hech kishidan qo'rqmaydi. Ey Muhammad, sen mu Allohdan g'ayridan qo'rqmaslikqa shu payg'ambarlarga agashgin. Allah hamma ishlardan hisob olishga yetarlikdir. Muhammad aranglardagi erlardan hech birining otasi emas. Lekin u Allohning payg'ambari va payg'ambarlarning oxirgisidir. Allah uning bilan payg'ambarlikni oxirlashtirgan. Uningdan keyin hech qanday payg'ambar kelmaydi. Allah hamma narsani bilguchidir. Sizlarning so'z harakatinglardan hech narsa Allohga maxfiy emas. Ey mu'minlar, Allohni ko'p yod etinglar. Uningga atdigan oqshomda tasbih etinglar. Chunki bu ikki vaqtda farishtalar tushib turganlikdan o vaqtlarning afzali hisoblanadi. Allah sizlarni qorong'ulikdan nurga, ya'ni gumrohlikdan hidoyatga chiqarish uchun sizlarga rahmat qilib turadi. Uning farishtalari sizlarga mag'firat talab qilib turadi. Allah mu'minlarga nihoyat mehribondir. Ular Allohga muloqot bo'lgan kunda ularga Alloh tarafidan yo'llanadigan salom sizlarga omonlik bo'lsin degan so'zdan iborat. Allah ularga asl mukofot tayyorladi. Ey payg'ambar, seni biz haqiqatan guvohchi, bishoratchi, ogohlantiruvchi, Allohning izni bilan uning birligiga, toat ibodatiga da'vat qiluvchi va nurliq chiroq qilib avatdiq. Mu'minlarga ularning Allohning buyuk ihsoniga erishadiganligidan xushxabar bergin. Kofirlarga va munofiqlarga itoat qilmagin. Ularning sana qilgan azor kulfatlarga parvo qilmagin. Allohga tavakkul qilgin. Allah onunğa təvəkkül qılğanlara yeterlikdir. Ey mu'minlar, sizlar mu'min ayollarni olsanglar, ondan ularga yaqinchilik qilishdan burun ularni qo'yibetsanglar, bu chaqda ular sizlar uchun iddat tutmasligi kerak. Ularga oz to'la narsa beringlar. Ularni chiroyliqcha qo'yib beringlar. Ey payg'ambar, sana biz sen mahrlarni bergan ayollaringni, Allah sana g'animat qilib bergan, asri tushgan ayollardan ilikinga o'tganlarni halol qildik. Atağının qarindishi va hamshir qarindishining qizlarini, onangning qarindishi va hamshir qarindishining qizlarini sana halol qildik. Bular sen bilan birlikda hijrat qildi. Agar bir mu'min xotin o'zini payg'ambarga baxsh qilsa, payg'ambar uni mahrsiz elishni xohlasa, buni mu'minlarga emas, yolg'iz sana halol qildik. Ularning ayollari va cho'rlar to'g'riliq bizning chiqargan belgilamlarimiz bizga ma'lumdir. Sana haraj bo'lib qolmasligi uchun seni alayidliklarga ega qildik. Allah nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Ayollaringdan xolg'inining navbatini orqaga sursang, xolg'ining bilan navbatidan boshqa vaqtda bir yerda bo'lsang bo'laveradi. Vaqtli ayrilib turgan ayollaringdan biri bilan ham to'shak bo'lmoqchi bo'lsang, sana hech gunoh yo'qdir. Mana bu ularning xushal bo'lishiga, qayg'urmasligiga, berganlaringga ularning hammasining rozi bo'lishiga eng yaqindir. Allah dilinglardikini bilib turadi. Allah hammani bilguchidir, halimdir, ya'ni jazolashga oldirib ketmaydi. Ey payg'ambar, ilkingdagi ayollaringdan boshqa yana xotin olsang, sana halol bo'lmaydi. Boshqa ayollarning jamoli seni jalb qilgan taqdirdimi, ayollaringni qo'yib etib, ularni amringga elish sana halol bo'lmaydi. Faqat sening ilkingdagi cho'rlar buningdan mustasno. Allah hamma narsani ko'zitib turg'uchidir. Ey mu'minlar, payg'ambarning uylariga kirmanglar. Faqat tamoq chaqirilgan vaqtinglarda kiringlar. Boshqa vaqt ruxsat bilan kirganda tamoqning pishishini kutib o'ltirmanglar. Lekin chaqirilganda kiringlar-yu, tamoq yeb bo'lgandan keyin tarqab ketinglar. Tamoqdan keyin parang silishib o'ltirmanglar.
Bu yani tamoqdan keyin parang silishib o'ltirish payg'ambarni ranjitadi. Payg'ambar buni aytishga sizlardan xijil bo'ladi. Allah haqni aytishdan xijil bo'lmaydi. Sizlar payg'ambarning ayollaridan bir narsa so'rab olmoqchi bo'lsanglar, parda orqasidan so'rab elinglar. Bunda qilish sizlarning dillaringlarni, ularning dillarini eng pok tutadi. Sizlarning Rasulullohni ranjitib qo'yishinglar durust emas. Rasulullohdan keyin uning ayollarini elishinglar mangu durust emas. Bunda qilish haqiqatan Allohning dargohida cho'ng gunohdir. Biror narsani oshkorlasanglarmi yoki dilinglarda yo'chirsanglarmi, Alloh hamon biladi. Chunki Alloh haqiqatan hamma narsani bilguchidir. Ularga ya'ni payg'ambar alayhisalomning ayollariga otalar bilan, o'g'illar bilan, qarindoshlari bilan, qarindoshlarining o'g'illari bilan, hamshiralarining o'g'illari bilan, mu'min ayollar bilan, qul, cho'rlar bilan ko'rishish hech gunoh emas. Ey payg'ambarning ayollari, Allohdan qo'rqinglar. Allah haqiqatan har narsani ko'zitib turg'uchidir. Allah haqiqatan payg'ambarga rahmat yo'llaydi. Ya'ni payg'ambar alayhissalomga rahmat qiladi. Sha'nini ulug' qiladi. Darajasini ustun qiladi. Farishtalar haqiqatan payg'ambarga mag'firat talab qiladi. Ey mu'minlar, sizlar payg'ambarga durud aytinglar va omonlik tilanglar. Chunki Rasulullohning sizlarning ustunlaridagi haqqi cho'ngdir. U sizlarni gumrohlikdan hidoyatga, zulmatdan yorug'likka chiqarg'uvchidir. Allahni va uning payg'ambarini ranjitadiganlarni Alloh dunyo va oxiratda rahmatidan yiroq qiladi va ularga qarquvchi azobni tayyorlaydi. Mu'minlar va mu'minilarga qilinmagan ishlarni chaplab, ularni ranjitadiganlar shu bo'xtanni va ro'shan gunohni ustiga ortib olgan bo'ladi. Ey payg'ambar, ayollaringga, qizlaringga va mu'minlarning ayollariga aytqinki, purkanji bilan badanni o'rib olsin. Bunda qilganda ularning hur ayol ekanligi eng o'ng'ay toniladi-da, boshqalar ularga chiqilmaydi. Alloh bandalarga nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Agar munofiqlar, nifoqdan dillarida kasal bo'la, Madinada yolg'on xabar tarqatuvchilar qilmishlaridan yanmasa, ey Muhammad, albatta biz seni ularga musallat qilamiz. Ondan ular Madinada la'natga uchirgan holda sen bilan ozg'ina vaqt tura oladi. Ular qayerda bayqalsa, shu yerda tutiladi va o'ldiriladi. Bu ya'ni munofiqlarga Allohning tutgan yo'li. Allohning o'tganki ummatlarga tutgan yo'lidir. Allohning tutgan yo'lida hech qanday o'zgarish topolmaysan. Kishilar sendan qiyomatning vaqtini so'raydi. Uni men bilmayman, faqat Alloh biladi degan. Sen nim bilasan? Qiyomat yaqin bo'lishi mumkin. Alloh haqiqatan kofirlarni rahmatidan yiroq qildi va ularga do'zaxni tayyorladi. Ular do'zaxda mangu qoladi. Ular hech qanday ularni qo'g'daydigan do'st va ularni azobdan dafi qiladigan yordamchi topolmaydi. Do'zaxda ularning yuzlari turilib ketadigan kunda ular kashki biz Allohga itoat qilgan bo'lsaqchi, payg'ambarga itoat qilgan bo'lsaqchi deydi. Ular Parvardigorimiz, biz haqiqatan boshliqlarimizga, kattalarimizga itoat qildik. Ular bizni to'g'ri yo'ldan ozdirdi. Parvardigorimiz ularga azobni ishkatsi bergin va ularga qattiq la'nat qilgan deydi. Ey mu'minlar, sizlar Musoga azor qilgan kishilar, ya'ni Bani Isroildek bo'lmanglar. Alloh Musoni ularning etqonlaridan, ya'ni bo'xtonlardan oqladi. Muso Allohning dargohida obro'li edi. Ey mu'minlar, Allohdan qo'rqinglar, to'g'ri so'zni qilinglar. Alloh sizlarning amallaringlarni tuzaydi, ya'ni sizlarni yaxshi amallarga muvaffaq qiladi. Gunohlaringlarni mag'firat qiladi. Kimki Allohga va uning payg'ambariga itoat qilsa, zo'r muvaffaqiyat qozongan bo'ladi. Shubhasizki, biz omonatni, ya'ni farzlarni va shariat takliflarini osmonlarga, zaminga va tog'larga tangladik. Ular uni ustiga olmadi. Uning eg'irligidan qo'rqdi. Uni inson ustiga oldi. İnsan haqiqatan o'ziga zulm qiluvchidir, haqiqatan nodondir. Mazkur omonatga xiyonat qilganliklari uchun munofiq erlarni, munofiq ayollarni, mushrik erlarni, mushrik ayollarni Alloh azoblaydi. Mazkur omonatga rioya qilganliklari uchun mu'min erlar va mu'min ayollarni Alloh afv qiladi. Alloh mu'minlarga nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir.